29 yoshlik bobo, dunyodagi eng yosh bobo. Hammaga salom. Bobo so'zini eshitgan odamlar ko'z o'ngida 50-60 yoshdan oshgan otaxonlar namoyon bo'ladi. Lekin yosh bobo haqidagi voqea sizni hayron qoldirishi aniq. 14 yoshligida ota bo'lishga ulgurganda, uni yolg'izgina qizi ham otasi izidan boradi va 14 yoshligida homilador bo'ladi. Taqdir taqozosi bilan hozirgi kunda Davislar oilasini 6 avlodi hayot. Hozirgi kunda bu juda ham kam uchraydigan holat. Devisning qizini ismi Tia Grace. U 15 yoshga to'lishiga bir necha kun qolganida qiz farzandlik bo'ladi. Go'dakka Grace deb ism qo'yishadi. Yosh ona farzandi dunyoga kelgan kunni hayotidagi eng yaxshi kun deb atadi. Bolaning otasi Jordan Uilyam esa 15 yoshlik maktab o'quvchisi. Go'dakda dunyoga kelish jarayoni ancha mushkul kechadi. Doktorlar qizini va go'dakni hayotidan ancha xavotir oldilar. Go'dakni vazni 1 kilogramdan oshmasdi. Shuning uchun ham uni maxsus kapsulada katta qila boshladilar. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kilogram yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Qizaloq asta-sekin ulg'aya boshladi. Tevis o'z nabirasini ko'rishga kelganida doktorlarning so'zlariga ishonmadi. U hujjatlarni ko'rsatishga majbur bo'ldi. Devis qizini homilador ekanini eshitib ishongisi kelmadi. Bu achchiq bo'lsa ham haqiqat edi. Keyinroq Devis bu voqea haqida ko'rsatuv olishlariga ruxsatnoma yozib, uni mahalliy televiziyaga sotadi. Bu ruxsatnoma evaziga u katta pul oldi. Devis o'z ayoli bilan ajrashganiga ancha bo'lgani sabab qizi bilan ham birga yashamay qo'ygandi. Tia o'ziga yangi yer topib, u qizi bilan birga o'sha yerinikida yashardi. Tia Devisni qizaloqni katta qilishga hech qachon yordam qilmaganini aytadi. Devis esa yosh qizi va nabirasiga g'amxo'rlik qilishga va'da berdi. Devisni qo'shnilar Devis haqida salbiy fikrlar bildirardilar, lekin u o'zi bilan sodir bo'lgan voqea ancha katta pulga sotib olganda. Balki undan yaxshi bobo chiqar. Negaki u yaxshi ota bo'lishini uddalay olmaganda. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan xursandmiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.